Assalomu alaykum Mohirqullar kanalining a'zolari, mehmonlarimiz, kanalimizga xush kelibsizlar. Sog' omonmisizlar? Xonadonlaringda tinchlik, omonlik, yaxshilik kunlar bo'lsin. O'zlaring ham sog' salomat bo'linglar. Bugun sizlar bilan birgalikda avvalgi videomizda to'qilgan qizaloqchalarimiz uchun to'qilgan ko'ylakchamizni endi pastki qismini to'qiymiz. Mana ketganimizni holati shu. Endi mana bu joyidan boshlab mana bu qo'ltiq ostini birlashtirib ketamiz. Mana shu burchagidan boshlab to'qiymiz. Mana bu reglanimizni o'rtasidan ipimizni tortib olamiz. Tortib olib, bunisini ham qo'shib turib to'qib olamiz. Bitta, ikkita, uchta to'qib olaman. Endi mana bu qo'ltiq ostimizni birlashtirib olamiz. Bu tomonidagi reglanimizdagi o'rtadagi havodan olgan zanjirga nakitli ustunchani to'qib olamiz. Nakit qilib, mana shu yerda endi 3 ta nakitli ustuncha bor. Mana shu 3 ta nakitli ustunchani ustiga bittadan nakitli ustunchani to'qib olamiz. Mana yonidagi zanjirga ham nakitli ustuncha. Nakit qilib, mana bu tepasidagiga ham nakitli ustuncha. Mana bu arkani ichiga ham bitta nakitli ustuncha. Mana 3 talik gruppamizga ham 3 ta nakitli ustunchani to'qib olamiz. Bu qatorimizni faqat nakitli ustunchalar bilan to'qib olasizlar. Uchinchisi arkani ichiga bitta. Mana bu 3 ta nakitli ustunchalarimiz ustiga 3 ta. Bitta, ikkita. Mana buni tepasiga. Uchinchisi. Nakit qilib arkaga bitta. Mana shu holatda bu tomonini ham mana shunday birlashtirib olamiz. Mana shu yerdan to'qib kelib olinglar. Keyin mana bu ikkala qo'ltiq ostini ham birlashtirib olamiz. 3 talik nakitli ustunchalarimizga 3 ta, arkaga bitta qilib mana shunday nakitli ustunchalardan to'qib olinglar. Mana kelib oldim. To'qib oldim oxirgisiga ham. Endi bu tomonini mana reglanimiz o'rtasidagi havodan olgan zanjirimizga ham yana nakitli ustunchani to'qib qo'ltiq ostini birlashtirib oldik mana. Endi bu tomoniga ham har bitta nakitli ustunchalarimizning ustiga bittadan nakitli ustuncha, arkamiz ichiga bittadan nakitli ustuncha to'qib olamiz. Mana shu holatda mana bu boshlagan joyimizga bu arqa tomoni to'qib kelib olasizlar. Mana bu boshlagan joyimizga kelib olamiz. Mana shu yergacha to'qib kelib olinglar. Mana men boshlagan joyimizga kelib oldim. Mana buni endi birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib qo'yamiz. Endi keyingi qatorini boshlaymiz. Havodan 3 ta zanjir olamiz. Mana shu joyga yana bitta nakitli ustunchani to'qib olamiz. Havodan bitta zanjir olamiz, nakit qilib, yana mana shu joyga 2 ta nakitli ustunchani to'qib olamiz. Mana keyingi qatorimiz. Bitta gruppani to'qidim. 1 2 ta zanjir oldim. 1 2 3 mana bu 4-inchisiga yana shu gruppani to'qib olamiz. Orasida 2 ta zanjir bo'ladi. Bitta nakitli ustuncha, 2 ta nakitli ustuncha, havodan zanjir, yana shu joyga 2 ta nakitli ustuncha. Endi orasiga bir donagina zanjir to'qiymiz. Bitta tashab
keyingisiga bitta nakitli ustuncha to'qiymiz. Uzr. Bitta zanjir olib, mana bu bitta zanjir tashab, bitta keyingisiga to'qiymiz mana. Orada mana bu nakitli ustunchamiz u tomonida ham, bu tomonda ham bittadan zanjir qoldi, tepada bittadan zanjir bo'ldi. Mana shu joyga endi ikkitalik nakitli ustunchamizni to'qib olamiz. Havodan zanjir olib, yana shu joyga yana ikkita nakitli ustuncha. Havodan ikkita zanjir olamiz. Bitta, ikkita, uchta tashab, to'rtinchisiga yana shu gruppani to'qib olamiz. Nakitli ustuncha, havodan bitta zanjir, yana shu joyga ikkita nakitli ustuncha. Mana shu gruppamiz orasida ikkita havodan zanjir olamiz, pastda 3 ta tashlaymiz. Mana shu holatda bo'ladi. Mana bular orasida bittadan bo'ladi. Shunga ahamiyat beringlar. Endi havodan yana bittagina zanjir olamiz. Nakit qilib bitta mana bu zanjirimiz tashab, keyingi zanjirimizga bir donagina nakitli ustunchani to'qib olamiz. Havodan bitta zanjir olamiz. Bitta tashab, keyingisiga yana gruppamizni to'qib olamiz. Mana shu holatda. Mana buning orasida nakitli ustuncha yo'q. Ikkinchi nakitli ustuncha, havodan zanjir oldik. Yana shu joyga bitta nakitli ustuncha. Ikkinchi nakitli ustuncha, havodan ikkita zanjir olamiz. Nakit qilib pastdan 3 ta tashlaymiz. 1, 2, 3, to'rtinchisiga yana mana shu gruppamizni to'qib olamiz. Ikkita havodan zanjir, yana shu joyga ikkita. Mana shu holatda bu qatorimizni aylantirib chiqib olasizlar. Mana shu holatda bo'ladi. Mana bu qatorda ham olib kelib oldik. Ikkita nakitlik ustunchani to'qidim. Endi havodan ikkita zanjir olib, nakit qilib bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Mana shu joyda mana bu soni to'g'ri kelmasligi mumkin. Soni agar ko'p bo'lsa, bitta yana ko'proq tashab o'tishlaring mumkin. Mana bitta soni ozgina to'g'ri kelmayapti. Havodan bitta zanjir olib, mana shu joyga yana ikkita nakitli ustunchani to'qib qo'yamiz. Havodan bitta zanjir olib, mana bitta qoldi, mana bittagina qoldi, shu bittaga to'qib qo'yaveramiz, zarari yo'q. Chunki ozgina kengroq chiqishi mumkin. Bitta havodan zanjir olib, mana bunisiga endi birlashtirib olamiz. Birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Mana shunday bo'ldi. Endi mana bu o'rtasiga o'tib olamiz. Birlashtiruvchi zanjir bilan o'rtasiga o'tib, o'rtasidan boshlab ketamiz endi. Havodan 3 ta zanjir olamiz. Nakit qilib mana shu joyga yana mana shu gruppamizni to'qib olamiz. Havodan bitta zanjir, yana shu joyga ikkita nakitli ustuncha. Havodan bitta zanjir olib, mana bu ikkalasini orasiga mana shunday qilib birlashtirib olamiz. Havodan bitta zanjir olib, mana bu arkamizni ichiga ikkitalik gruppamizni o'rtasidagi zanjirga ikkita nakitlik ustuncha, havodan bitta zanjir, ikkita nakitlik ustuncha, havodan bitta zanjir olamiz. Endi mana bu bittaligimizga
ikkita nakitlik ustunchani birga bitta joyga to'qib olamiz. Chunki ko'ylakchamizni etak qismi kengayib boradi. Mana bu gruppamizni to'qib olaveramiz. Ikkita nakitlik ustuncha, havodan zanjir, mana shu joyga yana ikkita nakitlik ustuncha. Ikkita mana bu gruppamizni orasida mana bu ikkita mana bu bir xil gruppani orasida mana shunday nakitsiz ustuncha bilan birlashtiramiz. Mana bu yerda ham shunday qilamiz. Havodan zanjir olib nakitsiz ustuncha bilan birlashtirib olamiz. Ikkita mana bu gruppamizni orasini havodan zanjir olamiz. Yana mana shu joyga gruppamizni to'qib qo'yamiz. Havodan zanjir olamiz. Yana shu joyga ikkita nakitlik ustuncha. Havodan bitta zanjir olamiz. Mana bittaligimizni endi bitta nakitlik ustunchamizni ikkita qilib ko'paytirib olamiz. Mana tushundilaring degan umiddaman. Havodan zanjir olib ikkala gruppani avval bittasini to'qib olamiz. Havodan zanjir, yana shu joyga ikkita nakitlik ustuncha. Havodan zanjir olamiz. Mana bu yerda ikkita zanjir oldik, bu yerda endi bitta zanjir olib mana buni birlashtirib olamiz. Yana buni to'qiymiz. Mana shu holatda aylantirib bu qatorni ham to'qib olinglar. Mana ikkitalikni orasini nakitsiz ustuncha bilan birlashtirasizlar. Mana bittaning ustiga ikkita to'qiysizlar. Mana qatorimni olib kelib oldim. Mana bu nakitlik ustunchani ustiga ikkita nakitlik ustunchani to'qib olamiz. Ikkita. Havodan bitta zanjir olib mana bu gruppamizga birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Endi mana bu o'rtaga o'tib olamiz. O'rtasidan boshlaymiz har doim. Yana mana shu gruppani to'qiymiz. Havodan 3 ta zanjir olamiz. Mana shu joyga nakitlik ustuncha to'qiymiz. Mana ikkita bo'ldi. Havodan zanjir olamiz. Mana shu joyga yana ikkita nakitlik ustunchani to'qib olamiz. Havodan bitta zanjir olamiz. Havodan bitta emas, endi mana bu ikkita bir xil gruppani orasiga ikkita zanjir olamiz. To'g'ri o'tib ketamiz endi. Keyingi qatorda mana bunday birlashtirib olamiz. Bu qatorda to'g'ri o'tib, mana bu gruppamizni to'qib olamiz. Shu joyga yana ikkita nakitli ustida ustuncha havodan zanjir olib, mana bu ikkitaligimizni ikkita qilib to'qib olaveramiz. Ko'paytirmaymiz. Har 3 qatorda keyin ko'paytiramiz. Hozir mana bu ikkinchi ikkitaligimiz ketyapti. Yana bitta shunaqa ikkitalikdan to'qib olasizlar. Keyingi qatorda lekin 3 talikdan to'qiymiz. Tushundilaring? Mana bu gruppalarimizga gruppa to'qib olasizlar. Ya'ni ikkita nakitlik ustuncha, havodan bitta zanjir, yana shu joyga ikkita nakitlik ustuncha. Havodan zanjir olamiz. Endi mana bu ikkita gruppani orasida mana bunday birlashtirgan joyimizda bu qatorini birlashtirmasdan o'tib ketamiz. Keyingi qatorda birlashtirib olamiz. Mana shu holatda bu qatorni ham to'qib olasizlar. Yana bitta keyingi qator xuddi shunday to'qiladi, faqat mana buni orasida mana bunga o'xshab birlashtirib to'qib olasizlar. To'qib olinglar o'zlaring. Mana bu qatorni ham olib kelib oldim. Havodan zanjir olib birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Yana mana bu o'rtaga o'tib olamiz. Havodan olgan zanjirimiz o'rtasiga. Yana 3 ta havodan zanjir olib mana shu joyga nakitlik ustuncha,
havadan bitta zanjir, yana ikkita nakitlik ustuncha. Bu qatorimiz ham hozirgi to'qigan qatorimiz bilan bir xil, faqat mana bu ikkita gruppani mana bu orasiga bitta havadan zanjir o'rgandan keyin bu ikkalasini birlashtirib olamiz. Mana shu joyda farq qiladi. Shuning uchun bu qatorini ham ko'rsatyapman. Yana adashmasliklaring uchun. Mana bu gruppani to'qib olamiz. Havadan bitta zanjir olamiz. Yana ikkita nakitlik ustunchani shu joyga to'qib olamiz. Havadan bitta zanjir olib endi mana bu ikkitaligimizni ustiga yana ikkita to'qib olamiz. Keyingi qatorda bu ikkitamizni 4 taga aylantirib olamiz. 3 taga aylantirib olamiz deganim. Havadan bitta zanjir olamiz. Mana bu gruppamizni to'qib olamiz. Ikkita havadan bitta zanjir, yana shu joyga ikkita nakitlik ustuncha. Havadan bitta zanjir olamiz bu qatoridan. Mana buni birlashtirib olamiz. Havadan bitta zanjir olib yana gruppamizni to'qib olamiz. Mana shu holatda ketaverasizlar. Mana bu katta arka bo'lib qoladi. Mana birlashtirgan. Birinchi qatorda birlashtirmaysizlar, keyingi qatorda birlashtirasizlar. Mana shu holatda to'qib olinglar. Mana bu qatorimizni ham to'qib kelib oldim. Birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Tepa qismiga. Mana bu o'rtasiga o'tib olamiz. Endi bu qatorimizda bir xil to'qiladi. Mana bu joyga yana bitta ko'paytirib qo'shib olamiz. Havadan 3 ta zanjirni olaman. Mana shu joyga gruppamizni to'qib olamiz. Havadan bitta zanjir, yana ikkita nakitlik ustuncha bir joyga. Havadan ikkita zanjir olamiz. Buni endi to'g'ri o'tib ketib, keyingi gruppamizga to'qib olamiz. Ikkinchi qatorda keyin mana bunday birlashtirib olasizlar. Ikkinchi nakitli ustuncha, havadan bitta zanjir, yana shu joyga ikkita nakitli ustuncha. Havadan bitta zanjir olamiz. Mana bu ikkitaligimizni 3 ta qilib olamiz. Bitta, mana shu joyga endi ikkita to'qib olamiz. Bu 3 taligida ham mana bu qatorga o'xshab 3 ta to'qib oldik. Ikkitaligimizni, 3 taligimizni ham 3 ta to'qib olasizlar. Mana shu holatda ketadi. Sizlarga ko'ylagimizni uzunligi qancha kerak bo'lsa, shuncha uzunlikda to'qib olamiz. Mana ko'rinishini ko'rsataman. Ko'rinishi mana shunday bo'lib ketadi. Uzun olib kelib, uzunligi qancha kerak bo'lsa to'qib olinglar. Keyingi videomizda uzunligini to'qib bo'lganimizdan keyin yenglarini, chetlarini chiroyli bir bezaklar bilan bezatib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bugungi videomiz mana shu joyda to'xtatamiz. Kelgusi videolargacha xayr.